Botir Qodirov ayni kunlar yangi ijod namunalari ustida ish olib borar ekan. Shuning bilan birga u biror ayol xonanda bilan duet qo'ylashni rejalashtirayotgani va bo'lishi mumkin bo'lgan nomzodlar Nasiba Abdullayeva, Gulsanam Mamazoitova, Ziyoda, Rayhon va yoki yana Munisa Rizayevalar rejida ekani ma'lum. Bu masalada Botir bilan bog'langanimizda u hali aniq bir taklif bilan chiqilmagani va duetdosh tanlamaganini, biroq bu hozircha rejida ekanini aytar ekan, muxlislarchi, ular nima deydi degan savol bilan muxlislarga murojaat qilmoqda. Sizningcha Botir Qodirov kim bilan duet kuylashi qiziqroq? Kim bilan ovozlari nonga sariyo surganday mos tushadi? Qaysi xonanda bilan ijodiy yangilik qilgan bo'larkan? Izohlarda ko'rsatishni unutmang. Ayni damda Andijon bo'ylab gastrol safarini boshlayotgan Botir 26 iyuldan to 8 avgustgacha Andijon viloyati va shaharlarida konsert dasturini taqdim etish ustida jadal ishlar olib bormoqda. Va o'z ona shahrida anchadan beri konsert qo'ymagan Qodirov Instagram sahifasida andijonliklarga qarata "Andijonim" deya murojaat qilib, "Mening ijodimdagi siz sevgan barcha qo'shiqlarni birgalikda kuylaymiz. Yuzma-yuz sizlar bilan diydor ko'rishishni intiqlik bilan kutayotgan Andijon farzandi Botir Qodirov." Yangi duet va gastrolga omad, Qodirov.